Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Mana bugungi kunimizni ham, ish kunimizni boshlab oldik. Ko'rishingiz mumkin. Yulduz fason gulimizni o'yish jarayonlarida ketmoqda. Stanogimizning tezligini o'zingiz ko'rib baho bering. Sifatlari a'lo darajada. 50 ga 2 metrli bir-birli stenkada listimizni o'yish jarayoni. Mana bunisi esa perilla zinalarga profil orasiga qo'yib ishlatiladigan gulimiz, yangilik. Ko'rishingiz mumkin. Va naveslarga ham mana bunday kazirok, araka sifat kaziroklarni qilib bermoqdamiz. Bir mijozimizga darvozalarga tahya qismiga yulduz fasonni